Daryo Italiyandan ikki xonali kvartira, toza дом da, yurtdoshlar, 290 million so'm. Kirib ko'ramiz birgalikda. Dokumentni 100% taq, срочный sotuvda. Biz simulada desa giramiz yine. Входной eshiklarimiz demir eshik. Yana bir takrorlaymiz, 290 million so'm, 1-2 so'm qaytara olamiz ozgina. Kirgandan koridor, oyog'imiz tey чистовой стяжка bu. O'ng tarafda спальня miz. Bu yanda санузел, счётчик larimiz joyida. To'g'ri laminat to'shab beraverasiz, yurtdoshlar. Zalimiz katta, lekin qaranglar. Потолок lar baland. Top montajlar o'tib turibdi полный. Bu yanda yana кухня miz. Счётчик larimiz ham joyida, yurtdoshlar. Remontuna bir 45 million so'm, 50 million so'm ketadi. Xudo xolasa. Ajoyib место lekin. Karat kafe, Darital 50 kvadrat metr, yurtdoshlar. 290, оформление etib beramiz kerak bo'lsa. 1 so'm, 2 so'm может qaytariladi. 100% taq dokumenti. Так, nomerlarimizni aytib o'tamiz. 99 dan 333 88 38. Telefon aytinglar bemalol, xudo xolasa. Ustida gaplashamiz. Срочный sotuvda. Sog' bo'linglar, bog' bo'linglar.